Oynaga qaraganingizda o'zingizni sevib qolishni xohlaysizmi? Yokida bir oy o'zingiz uchun ajrating va bir oy davomida kuniga 20 ming so'm o'zingizga atang. Ana o'shanda siz chiroyingizni, terini, sochlaringizni, tirnoqlaringizni judayam zo'r tiklab olgan bo'lasiz. Buni qanaqa qilib deysizmi? Sizga Faberlic kompaniyasidan Beauty kollagenimizni taklif qilaman. Bitta pachkasini o'zi bir oyga yetadi, ya'ni 30 ta porsiya bo'ladi. 30 ta porsiya sizga qanaqa foyda berishi mumkin? Soch to'kilishlaridan полный qutulasiz, organizmni tiklashga yordam beradi, terini taranglashishiga yordam beradi, tirnoqlardagi vitamin yetishmovchiligini полный to'yintirib beradi. Ichida biotin bor, vitamin C bor, гиалуроновый kislota bor va mol go'shtini ekstrakti bor. Judayam, judayam zo'r vitaminlarga boy, sizni, именно siz uchun qarishni sekinlashtirib beradigan kollagenlarimizdan bittasi. Bunda olmani ta'mi keladi, hammaga birdek yoqadi.